Assalomu alaykum. Hammamizga ma'lumki, so'nggi 2 yil davomida O'zbekistonning har bir telekanallarida Turkiyaning reytingi baland va tomoshabinlarga birdek manzur bo'lib kelayotgan film va seriallar deyarli haftaning har kuni efir yuzini qarshilamoqda. Ulardan biri ayni damda Sevimli TV'da namoyish etilayotgan Oila uchun serialidir. Aynan bugungi videoyimiz ushbu serialdagi aktyorlar haqida. Qaysi aktyor haqida gap ketayotganligiga qiziqayotgan bo'lsangiz, bu haqida video davomida bilib olasiz. Siz bilan Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Bugungi videoyimiz qahramoni Oila uchun serialidagi Doruqning eng yaqin do'sti Berk. Uning asl ismi Recep Usta bo'lib, 1997-yil 2-noyabrda Turkiyaning Istanbul shahrida dunyoga kelgan. Ma'lumot o'rnida yana bir narsani aytish joizki, uning bugungi kundagi yoshi 24 yosh, bo'yi 1.84, vazni 74 kilogrammni tashkil etadi. Unda aktyorlikka bo'lgan qiziqish uyg'onadi va ilk maktabga qadam qo'ygan kezlaridan boshlab sketchlarda rol o'ynay boshlaydi. Yuqori sinfga qadam qo'ygach, ya'ni 16 yosh dan e'tiboran u ham aktyorlik bilan birga atrofidan bilim ola boradi. Keyin esa Marmara o'quv yurtining Dis tijorat bo'limini o'qib tamomlaydi. Teatrga o'zgacha mehri tushgandan so'ng 2 yil aktyorlik ta'limini oladi. Qahramonimiz 3 yil teatrlarda ham aktyorlik ham assistentlik qiladi. U xuddi boshqalar singari qilichbozlik va dalalarda ot minish treninglarini o'taydi. Recep Usta ilk bor 2018-yili Food TV'da namoyish etila boshlagan shaxsiyat filmi ortida kamera yuzini ko'radi. 2021-yilda esa Mavera filmida Hoji Ahmad Yassaviy Mansur Ata nomli qahramonni jonlantiradi. Va ayni damlarda esa Oila uchun serialida pozitiv Berk obrazini mahorat bilan ijro etib, muxlislarning qalbidan chuqur iz qoldirmoqda. Keyingi video roliklarimizda qaysi aktyor haqida bilmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Like va podpisatsiya tugmasini bosib, obuna bo'lishni unutmang.